eritmalar o'ttiz birinchi test konsentratsiyasi uch normal bo'lgan mis ikki sulfat eritmasini demak massa ulushi berilgan yigirma foiz yoki nol ikki nol ikki massa ulushda zichligini aniqlang demak ushbu eritmani zichligini aniqlashimiz kerak bu uchun eritmani bir litr deb olamiz bir litr deb olamiz bu ming millilitr bo'ladi ming millilitr bo'ladi endi normal konsentratsiya berilgan bizga normal konsentratsiya bu a, bir litr eritmadagi erigan moddani gram ekvivalenti yoki bo'lmasam ekvivalent massasi desa bo'ladi normal konsentratsiyasi mis ikki sulfatni uch ekan bu degani bir litr eritmada mis ikki sulfatdan uch gram ekvivalent bor degan yoki bo'lmasam mis ikki sulfatni agar a, demak ekvivalentini topadigan bo'lsak oltmish to'rtga to'qson oltini qo'shadigan bo'lsam bir yuz oltmish bo'ladi massasi ekvivalenti esa bir yuz oltmishni ikkiga ge bo'lishim kerak mis ham ikkivalentli sulfat qoldig'i ham ikkivalentli bu yerdan chiqadi sakson va saksonni bu sakson bu ekvivalenti uchga ko'paytiraman chunki uch normal deb aytyapti bu yerdan chiqadi ikki yuz qirq demak bir litr eritmada ikki yuz qirq gramm bo'lishi kerak

gram taqsim millilitr chiqadi bu zichlik ya'ni ro demak s varianti olishimiz kerak